boshlar. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam ham YouTube kanalida faqat hozir bir-biriga ответ janjoldan boshqa mana rubrika olib kirib kelyapmiz. To'g'risini aytsam, Abbosbekni men sizlarga tanishtirmoqchiman, chunki Одноклассникда bir necha videolarni ko'rganman. Shu videolar ko'p prosmotrlarni nabrat qilgan. Shu she'rlarni o'z yozasizmi, yo'qmi, qayerdan, kimdan ko'chirasiz degan savollar bilan murojaat qildim. Aka, hammasi o'zimning ijodim degan uchun men aytdim, "Davay, bir ikkomiz intervyu qilmaymizmi? Sizdagi talantlarni ko'rsatish kerak mana shu xalqqa." deb murojaat qildim. Meni qolganini o'zingizdan eshitsak. O'z tanishtirib o'ting birinchi. Avvalambor assalomu alaykum. Rustam aka, sizga ham kattakon rahmat. To'g'risini aytish kerak, men o'zim shaxsan kutmagan taklif bo'ldi. Chunki Rustam aka, siz bilan ko'p mana mashhur yulduzlarimiz, mana shu O'zbekiston taniydigan ajoyib san'atkorlarimiz bo'lgan intervyularni ko'rganman. Men o'zim kutmaganmanki, Rustam Rahmonov meni chaqirar intervyuga. Endi intervyu berishga balki hali biz haqli emasdirmiz. Yo'q, bizni taktikamiz shunaqada, masalan, yulduzda endi yulduz. Mana sizlarni ijodingizni juda ko'pchilik hali bilmaydi. Lekin sizlarda ham ijodingizlar qolishmaydi. Ona haqida yozgan she'ringizni eshitib, o'z qirg'oya qilgansiz, o'shani eshitib men ta'sirlanganman. Shu bitta shu she'ringiz meni ta'sirlantirgani uchun men sizga yozganman. Balki yana bir necha yurtdoshlarimizni shu ta'sirlantirar. Balki inshaalloh. Chunki endi sizga bir ikki savollarim bor-da. She'r yozishni qachondan beri boshlagansiz? Qanaqa she'rlar yozasiz? Shular haqida bir to'xtalib o'tsak. Rustam aka, men she'rni vobshe-da 12 yoshimda boshlaganman. Hozirgacha ham ijod qilib turaman. Lekin bundan ko'pchilikda xabar yo'q. Ko'pchilikda xabar. She'rga savol berib o'tay-da, qarang. She'r yozasiz-ku, bu qayerdan keladi? Qanday keladi sizga? Albatta, ko'pchilik qatori hayotdan. Ko'rgan bilganlarim, nafaqat o'zimni kechinmalarim, bu xalqni boshdan o'tayotgan narsalar yoki qo'shnimni boshdan o'tgan narsa meni ilhomlantiradi, shu narsani yozib qo'yaman. O'zingiz bilan har doim daftar olib yurasizmi? Olib yuraman. Shu kelib qoladi, yozib qo'yasiz. O'shanda. Ishxonada ham shunday, mana Peterburgda hozir vaqtincha ishlab turibmiz bir restoranda. Endi bu ham tirikchilik. Daftar qog'ozim yonimda. Shu ishxonani o'zidan ham kimgadir qarab nimadir olib yozib qo'yishi mumkin. Mana musofirlar she'rini ana shu ishxonani o'zida yozganman. Shu qirg'oy qilib bera olasizmi musofirlar haqida? Albatta, endi juda ko'p musofirlar bor bizni ko'rishadi. Qo'ldan kelgancha. Musofirning yurgan yo'llari qursin. Ba'zan boshdan kechirgan kunlari qursin. O'z yurtidan chiqmaganlar qayerdan bilsin. Oson tutmang musofirda yurgan odamga. Tong otdimi, kun botdimi farqi yo'q ekan, ba'zan muhtoj, ba'zida qorin to'q ekan, o'zga yurtda o'ylamang, mehr yo'q ekan, oson tutmang musofirda yurgan odamga. Musofirga yashash uchun uy ham muammo. Har xil odam bir xonada yashaysan, ammo kimdir yoqar, kimdir yoqmas, na iloj, xudo. Oson tutmang musofirda yurgan odamga. Kuzminchoqday bolajonlar qumsar dadasin, keksa ota, keksa ona kutar bolasin, yolg'iz xudo bilgay, dardu nolasin, oson tutmang musofirda yurgan odamga. Endi tushungandirsizlar. Uzun she'r endi, men qisqaroq qildim she'r. Endi tushungandirsizlar, nima uchun Abbosbek sizlarga ko'rsatayotgan sababi. Bu odam endi bu talant deyiladi-ku, xudodan beriladi. To'g'risini aytsam, nima deyishga ham hayronman, lekin ijodingizni to'xtatmang. Bundan kelguncha mana shu chuqoring, mana endi sizni misol hayotdagi orzularingiz qanaqa? Hayotda mana shu har bir musulmon orzu qiladigan mana ham bir buyuk orzuim bor. Har ikki dunyoda Allohga yaqin bo'lish, Alloh suyadigan mana shu yaxshi bandalar qatorida yurish orzuim. Dalshin ijod borasida bo'ladigan bo'lsa, ijodda, ijod borasida shu mana yozganlarim shunchaki daftarlarda yoki shunchaki qaysi bir sahifalarda emas, balki mana shu mashhur san'atkorlarimiz orqali chiroyli qo'shiqlar bo'lib, inshaalloh niyatim shu xalqimizning ko'ngliga, qalbiga chuqur kirib borsa degan orzuim bor. Buning uchun san'atkorlar bilan ishlash kerak. Buning uchun sizni she'rlaringizni ommabod qilish kerak shu. Ommaga ko'rsatish kerak. Omma o'zi hammasi she'rlaringizni ko'rib, o'zlari baho berishadi. Inshaalloh. Shunga endi
Siz bilan qanday, sizni qanday topsa bo'ladi? Qanday qilib sizni ijodlaringizni, she'rlaringizni o'qisa bo'ladi? Qayerdan ko'rsa bo'ladi? Shu haqida ham o'zgina ma'lumot berib o'tsangiz. Hozir Rustam aka faqat mana shu Odnoklassnik sahifam bor edi, profilim. Obichniy profil. Abbosjon Boymurodov ijodkor yozilgan profil. Zakrit qilinmagan. Ana shu yerda statuslar tarixida hamma video roliklar. Endi Peterchilik sharoitdan kelib chiqib, telefonda syomka qilib qo'yaverganmiz. Endi shunchaki qog'oz. Qog'ozda ko'rmasin, shu sanoqli. Qog'ozda ko'rgan edi. Sanoqli bo'lsa-da kimdir eshitsa, o'ziga bir kerakli xulosani chiqarsa degan maqsadda telefonda oddiy syomka qilib, Odnoklassnikka qo'yganman. Instagramingiz bormi? Instagram bor. Instagramda nima deydi? U ham xuddi shunday, Abbosjon Boymurodov ijodkor. Yozilgan Instagram'a Odnoklassnik ikkovi bir xil. Nimasi? Neki bir xil? Do'stlar, opisaniyada qoldiraman, kirib yana bir ijodga, she'rga qiziqadigan odamlar bemalol kirib qiziqib ko'rishinglar mumkin. Qiziqmayotgan odamlar ham bir eshitib ko'ringlar, o'zingizlar tushunasizlar. Endi sizga yana bir savollarimdan bittasi, O'zbekistonda nima ish qilgansiz? Peterda nima ish qilyapsiz? Shular haqida ham o'zingiz to'xtalib o'tsangiz. Suhbatimiz boshida aytdim, Peterda shu bir restoranda ishlab turibmiz. O'zbekistonda 10 yildan oshib mana shu xalqimizni, mana shu o'zimizni viloyatda, yana qo'shni viloyatlarda to'y xizmatlariga borib, mana shu suxondonlik qilib, xalqimizni yaxshi kunlariga endi qo'limizdan kelgancha hissamizni qo'shib, ularning ko'nglini olib, anoroq aytganda bolachaqa doqqanmiz. Hozirgi aytgan she'rlaringiz, ya'ni bu Odnoklassnik tarmoqlarida bor. Hozirgilar. Ya'ni bizning yurtdoshlarimiz uchun, YouTube'dagi auditoriya uchun qanaqangidir eksklyuziv yangi qo'shiqlaringizdan bormi? Yozgan mana yangi qaynoq deydi-ku. Tandirdan endi uzilgan. Bor, bor Rustam aka. Endi qarang-da, o'zbekchilikda gap bor. Bir joyga mehmonga borsang ham quruq qo'l bilan bormaysan. Endi sizdek bir taniqli bir bloger meni jurnalist desam ham bo'laveradi. Shunchalik hurmat bilan chaqirgan ekansiz, men quruq kelolmadim-da, o'zim bilan bitta premyera olib keldim. O'xib bersangiz. O'zi buni mana shu Odnoklassnikdagi muxlislarimizga, endi mana shu do'stlarimizga aytgan edi, premyera bo'lar yaqinda deb. Lekin hali ulgurmadik Odnoklassnikka. Shu premyera bugun sizning kanalingizda bo'ladi, xudo xohlasa. Zo'r bo'ladi. Qaynoq mana bizning kanal uchun premyera. So'zlari o'z bir minut uzr. Do'stlar, mana shoirdi. Haqiqiy shoirdi. Ko'rasan, yozadi, o'chiradi, yozadi, o'chiradi. O'zi nijodi. So'zlar endi almashtirish kerak bo'ladi ba'zi bir so'zlarni, shunda ustiga chizib, boshqa so'z qo'yilgan paytda shunaqa xunuk holat bo'ladi-da. Hech nima qilmaydi. Bu endi yangi yozilgan, to'g'rimi? Bu endi chorniy. Eng birinchi chorniy xodi nimasi? O'chirib. Keyin buni olib, keyin oq qog'oz ko'tarib. Endi qarang, mana shu hozir chorniy chizilganlarning ichidan haqiqiy so'zlarni topib aytib beramiz. Qani, davay. Jannat kaliti endi bu she'r nomi. She'rning nomi. Premyera Jannat kaliti. Agar kimgadir yoqib qolsa, albatta murojaat qilasizlar. O'ylaymanki, shu biroq ichida bo'lsa ham rahmat deb qo'yaman. Jannat kaliti. Jannat kerakmi sizga? Yo jahannam. Hammasi o'zingizga bog'liq, ey odam, dunyoda yashasangiz, deb ota-onam inshaalloh jannatlarga qo'yarsiz qadam. Onasi yo'qlarni qarang yuziga, mayus tortgan g'amgin ko'ziga, nadomat ergashgan har bir so'ziga aytadi qaniydi otam, onam bo'lsaydi. Ko'rdim, ko'rdim otasi qarg'agan zorni, onasini yig'latgan xudo bezorni, hali o'lmay turib yerning ustida qirg'ish urgan ba'zi bir xorni, topganini sovurib ayshu ishratga, umrini bag'ishlab faqat maishatga, qo'shilib yursagar g'iybat tuhmatga, bundaylarga yo'l yo'q aslo jannatga. Yaxshi bo'lsang, yaxshi bo'lsang otang rozi bo'lmasmi? Onajoning har kun duo qilmasmi? Parvo qilib borligida ko'nglini olsang, axir jannat kaliti shular emasmi? Dahshat. Bu albatta premyera bo'ldi, premyera. Sizlarga taklifim shuki, qo'ldan kelguncha bu videoni qo'llab-quvvatlanglar. Telegram kanallarga, YouTube kanallarga, Odnoklassnikka, hamma sotsialniy setlarga podelitsiya qilinglar. Bizni kuchimiz bilan, shu kuch birlikda degan ideologiyani faqat aytib kelaman, bizni kuchimiz bilan mana shu Abbosbek ham, shu Ahad Qayyumlarda, boshqa mana buyuk-buyuk shoirlarda bir buyuk bo'lib ketsa, bizni kuchimiz bilan, bizni qo'llaganimiz bilan. Inshaalloh. Shundan faqatgina xursand bo'lishimiz kerak.
Nima deyman, hammasini o'zingizlar eshityapsizlar. Yo'qsa, like, shu like'lar bilan biz o'lchov olamiz, qaraymiz misol bu Abbosni ijodini, Abbosni shunday qilayotgan mehnatini qandaysizlar, taqdirlaysizlar, uni like, dislike'dan ko'rib qolamiz, to'g'rimi? Ya'ni bu chisti odamlarni o'zini fikri bo'ladi-da, like, dislike. Oxirgi savol nima edi? Dur. Endi yana sizga shuni aytmoqchiman, odamlardan ko'p podeshkani so'radik, lekin sizni shu odamlarga bo'lgan tilaklaringiz qanaqa? Mana biz musofirdan ko'ryapti vatandoshlarimiz, har xil davlatlardan. O'shanday. Rustam aka, avvalambor tinchlik bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Mana shu har bir musofirlarimizni yaratgan Alloh o'z panohida asrasin. Omadini bersin. Kimki qanday yaxshi maqsadda yurgan bo'lsa, hamma maqsadlariga erishsin. Kimga uy joy kerak, kimga farzand, kimga davlat. Hammasiga yaratgan o'zi muyassar qilsin. Inson insondan hech qachon kam bo'lmasin. Mana shu aziz boshlarda g'am bo'lmasin, ko'zlarda alamli achchiq nam bo'lmasin. Hammaning uylarida faqat to'ylar bo'lsin. Yaxshi kunlar bo'lsin. Mana shu to'ylarga siz u biz borib xizmatda bo'laylik ilohim. Yaxshi niyatlar qancha bo'lsa, shu bizning yurtimizga bo'laversin. Yurtboshimizni boshi omon bo'lsin. Mana shu xalqimizni umri uzoq, tani joni hamisha sog' bo'lsin. Ilohim. Men shoirni so'zlari edi. Endi bu nafaqat bezatilgan so'zlar, bular ichdan chiqib kelgan. Dil so'zlar, yurakda, qalbda bor so'zlar, shu faqat insonlarga yaxshilik va yana yaxshilik. Sizga ham kelgusi ijodingizda omad. Doim mana shuni xushchaqchaq bo'lib, doim mana shunaqa ijod qilib yuring. Ijodingizni qo'ldan kelguncha biz mana yurtdoshlarga ko'rsataylik. Sizdan bitta she'r kutib qolamiz, ya'ni ko'rsatuvimizgacha bitta noyob qilib bitta she'r yozib berasiz. Inshaalloh. Aynan, YouTube uchun, YouTube haqida hali hech kim qaysi shoir she'r yozmagan. YouTube blogerlar haqida bitta she'r yozingmi? Qiziqroq bunday, g'amgin bo'lmasin, pozitivni bo'l. Shunaqangi bir qo'shiq yozing, she'r yozing. Ha, prikolni she'r yozing. Balki uni qo'shiqqa aylantiramiz, balki bir qanaqadir proyekt qilib chiqarib yuboramiz. Men harakat qilaman inshaalloh. Bo'ldi, sizdan juda. Aziz vatandoshlar, o'ylaymanki, bu intervyu janridagi qisqa muloqot sizlarga yo'qdi. Abbosbek bilan yana bir yaqindan tanishish uchun opisaniyada ssilkalar bo'ladi. Sotsiyetlariga kiringlar, podpisatsiya bo'lib muloqot qilishlar mumkin. Xullas, Abbosbekka kirasizlarda, murojaat qilasizlar, sizlarga любой qo'shiq yozib beradi. Любой she'r. Assalomu alaykum Rustam va Abbosbek. Kelgusi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr vatandoshlar. Katta rahmat hammaga. Rahmat. Alloh sizga ham katta rahmat. Juda xursandman. Rahmat taklif uchun.